Hop, qadrli obunachilar, men balondan ko'pchilik videosini qo'yganman, ko'rgan. Yaxshilab ko'rgan odamlar sirasi eslaydi. Yana o'zimga qaytib keldi. Bu balonimizning razmeri 205-70-14. Katta razmer, shu Volga Cobalt razmer bu. Bu balonni yirtiq holatini qo'yganman. Yamagandan keyin holatini esimda yo'q. Qo'yganmanmi, qo'ymaganmanmi eslolmayman. Menimcha yirtiq holatini qo'ygan bo'lsam kerak. Kanalimda bor, xullas bu balonni videosi. Bu balon qonni yirtilgan edi, arzonchi variant berilgan edi o odamga. Arzonchi variant qilib berilgan. Ichidan boshlaymiz obzorini. Arzonchi variant degani qanaqa? Nima deydi? O'sha paytda cho'nchiga bo'lib qilinganingizda. Rasxod ko'paytirilmasdan. Mana misol uchun hozir 6-7 oy yurib ketdi balonimiz. Sababini ham aytaman, hozir nima ekanini, buni ichi mana bunaqa yamalgan edi. Yuqori narsaga, chunki yuqori narsaga yamalgani sababi mayda yonida ham teshiklari bor edi. Endi qaraydi, qaytib kelgan sababi Mametdan tikilmaganini hisobiga shishga berib yuborgan bu. O'sha aytganimdek arzonchiroq variant qilingani uchun tikilmagan edi, hech narsa qilmagan edi. Shu yerda mana Mametdan o'sha shishga berib, ichidagi yamog'imiz kuchli baquvvatligidan oddiy shara bolalarga fulab pishirib bergandaki Mametdan chiqib kelgan mana. Ishib kopdek bo'lib chiqib kelgan edi. Bu yuqori narsaga qo'yilgan sababi kattaroq bo'lgan. Mana bu yonlarida ham utechka teshikli joylari bor edi buni. Shuni hammasini bittada yopish hisobiga mana shularni yopamiz deb yuqori katta shunda egallaydigan latga qo'yilgan. Buni qo'yilgandan keyin bu joyi bezarar. Umuman dam qo'ymaydi, hech narsa qilmaydi. Bu chiqqanda ham dam qo'ymagan. Egasi aytdilar, shunandilar, misol uchun yechib ancha bo'lib qoladi, olib qo'yganimizga naqsal banalda qilgani uchun tursin dedilar. Endi xudo xolasa keldilar. Endi shuni tikib ijodini qilib beramiz, Alloh nasib qilsa. Tikilganda ham mana shishkasi qaytariladi. Shishga qaytarib, cho'tka qilib tikib beramiz. Keyin buni balonni Volgani prinsipiga qo'yilgan. Prinsipga qo'yilgandan keyin bu dami 3.5 urilgan. O'zi bu balon 3.5 emas dami. Lekin bunga 3.5 urilgan. Shishkasi bor, g'urrasi bor, ko'ryapsizlar. O'sha paytda g'urrasi yo'q edi. Ko'tarilgan hisobiga Xudo xolasa shuni tikib, yamab egasiga yana bitirib qilib beramiz. Alloh nasib qilsa balonni mendan sotib olganlar. Men yamaman, meni ishim, meni balonim. Shuni yana bitta ijod qilamiz. Xudo xolasa qilib bering deb kelganlar uchun. Hozir sizlar bilan birga buni tikamiz, Alloh nasib qilsa. Bitgan paytini obzorini keyin qo'yamiz. Xo'p, tikkanda qanaqa tikkan? Ichini ko'chirib olib tashamaymiz, chunki o'zi baquvvat va shu moshni. Nima desam bo'ladi? Yana yurib balon tashlab olguncha garantiya deganim uchun, misol uchun o'sha gapga isbot bu. Agar o'sha paytda ozgina vaqt qilsa ham tikib olganimizda, shoshilinch bo'lmaganda tikib moshina qilib bergan bo'lardim. Buni hozir yana moshinaroq qilib harakat qilaman qilib berishga, Alloh nasib qilsa. Bu ham yana yurib balon tashlab olguncha garantiya bo'ladi. Boshladik xudo xolasa. Hop, balonni chaqlab oldim. Endi tikamiz. Moshina qilib bitta tiksak, shu bilan balonimiz tayyor. Tikilgan holatini ham bitta obzorini ko'rsataman. Xohlasa balonni tikib bo'ldim, Alloh nasib qilsa. Cho'tka chiqdi. Boyaga ahvolidan shishkasi ham pashti yo'qoldi. Xudo xolasa buni yuzini bitta pechkaga bosib olaman. Ichidan bitta latga tozalab cho'tka qilib yopishtirib bersam, Alloh nasib qilsa, balon tayyor. Tayyor paytini obzor qilib beraman. Xudo xolasa. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, Alloh nasib qilsa, zo'r videolar chiqarib beraman. Mana shunaqa
qilib bergan ishlarimda nimadir kamchiliklar bo'lsa, nimadir anaqalar bo'lsa, yoki vaqt o'tib ozgina mana shunaqa xavf oldini bilib qolsanglar, olib kelsanglar, kamroq rasxod, ekonomroq variant qilib beriladi. Bu garantiya berilgan, bu hali portlab ketmagan, dam qo'ymagan, garantiyasi bilan chiroyli turgan, vaqtida olib kelganlar ekan. Zo'r paytda. Mana shuni bir narsa qilaylik, o'sha paytda shoshilib tapirtib qo'yib yubordik degan bo'lgan voqeani aytib olib keldilar. Ana xudo xolasa, bu yog'iga yana moshina qilib ideal qilib beraman. Alloh nasib etsa, yana ancha xizmat qiladi. Balon bir 80% demayman, mayli 70% protektor tishlari joyida. Qadrli obunachilar, video yoqqan bo'lsa bitta like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa, shunaqa xizmat kimga kerak bo'lsa videoni jo'natib qo'yaylar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.